Hal qilamiz. Bo'pti. Sani qudrating shu darajada kuchli ekanki, oxirgi vaqtlardan chiqib kelib, yaqin insonlarimga man emas, mandan ko'ra ko'proq san muhim bo'lib qolding. To'g'ri, sani topibman, sevgini ham topdim, lekin haqiqiysini emas. Bir kun kelib, manda yana bo'lmasligingdan qo'rqaman. Hech kimsiz qolaman yana. Xuddi avvalgidek faqatgina ota-onamga kerak bo'laman. No, lekin shu paytgacha hech kim bilan bo'lmagan ekan demak. Pulim ko'p deb xursand bo'lgandim. Puli ko'p odamni hayotida soxta odamlar ham va muammolari ham undan ko'p bo'lar ekan. San menga ko'p narsani o'rgatding. Eng muhimi, sansiz hech kim bo'lib qolishimni ham. Ey, katta ketma. Pul bir kun sanda, bir kun manda. Takrorlayman, qorong'ulik abadiy emas. Albatta Allohimni biz uchun ham atagan yorug' kunlari bor. Oy 15 yorug', 15 qorong'u.